İctimai tarmoqlarda Lacetti, Matiz, Spark rusumlu ve başka bir neçe avtomashinalar manevr qilib haydagani, uzundan uzoq turna qator mashinalarning boshqalarga yo'l bermay harakatlangani ve transport vositalari ham o'zi va o'zgalar hayotiga xavf tug'dirgan holda keskin harakatlanganligi haqidagi video rolik tarqaldi. Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi inspektorlari tomonidan olib borilgan surishtiruvlar natijasida ushbu holatni sodir etgan haydovchilar aniqlandi. O'sha kuni bizlar 3ta mashin zaxsga borib qatnashdik. Ana kiyojoralari kelib, o'z boshimchalik qilib, nima qiychu qilib nima qildi. Bu ishni qimanlari yoshlar, sizlardan iltimos. Kerak bo'lmagan narsalar bular hammasi. Bu yaxshilik olib kelmaydi. Do'stimning to'yi edi. O'sha to'yga chaqirgan, zaxsga chaqirgan uchun chiqqan edim. O'sha uchun shunday bo'ldi. Boshqa takrorlanmaydi. Qolgan haydovchilarga ham tavsiya qilmayman. Transport vositasini keskin harakatlantirib, shinalarni tutatib, avtomashina dvigiteliga ortiqcha azob berib, rohatlanadiganlar ham borligi achinarli hol albatta. Qiziqamiz zaksga chiqishga, zaksga chiqqanda qiziqib jo'ralar bilan adashib qolibmiz. Bu holat takrorlanmaydi. Shu bo'yicha ko'p avtohalokatlar bo'lyapti. Qolgan haydovchilarga ham aytamanki, bu narsani qilmanglar. Endi juram to'yi edi. Shunaqa suqlik qildik. Juram iltimos qilib to'yga chaqirib chaqirgan edi. Boshqa haydovchilarga shunaqa qilishni kerak emas. Yo'l harakat qoidalarini buzish kerak emas. Mazkur haydovchilar bilan Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi inspektorlari tomonidan tushuntirish ishlari va profilaktik suhbatlar olib borildi. Mazkur holat yuzasidan ushbu qo'pol qoida buzarliklarni sodir etib, zaks marosimida guruh-guruh bo'lib harakatlangan haydovchilar aniqlanib, ushbu haydovchilarga nisbatan ma'muriy tartibda bayonnomalar rasmiylashtirilib, transport vositalari vaqtinchalik saqlash jarima maydonchasiga olib kelib qo'yildi. Hamda ushbu holatlar boshqa takrorlanmasligi yuzasidan haydovchilar bilan profilaktik suhbatlar olib borildi. Hurmatli haydovchilar, sizlardan shuni so'rab qolamizki, transport vositasini boshqarishda yo'l harakat qoidalariga amal qiling. Hali hech kim transport vositasini tez haydab murodiga yetgan emas, balki sekin yurgan uzoqqa boradi. Shuning uchun shoshmang azizlar, o'zingizni ehtiyot qiling.